Assalomu alaykum, bora obunachilarimiz. Navbatdagi videoda Urganch shahrida yangi qurilgan binosi 4-qavatda 2 xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Mo'ljalimizga kelsak, Short bozor, bu tomon Zananning chorrahasi. Ko'rishingiz mumkin, mana bu domimiz 4-qavatida ajoyib, shinam, pokiza 2 xonali kvartira ijara chiqdi. Qancha chollar bilan to'liq tanishtirib o'tsak, obunachilarimiz. Obunachilarimiz, kvartiramiz o'cham qismi bilan tanishtirib o'tsak, ijara beriladi ekan, bugungi videoda ijara boshlangan. Girishdan прихожка miz obur, eshiklar zamonaviy deb eshik. Ya, прихожка ko'rishingiz mumkin. Ilgari ham kvartirani ko'rdik, bir yil yaqin o'tirdi kvartirant. Ajoyib, mana bu yerimiz санузел imiz, oyoq tilla kafel, unitazimiz, vannamiz, раковина miz bor, delfin kafellar bor ekan. Потолок larimiz har doimgidek plastik ekan. Xonani o'tsak, endi boshqa yana og'orliqlar, chashmaga stollarimiz akril materialdan, кухня larimiz ekan, ajoyib, ko'rishingiz mumkin. Ish qilib, bu yerda Royal firma 50 Aristoni, idish tovoqlar ham bor, yana chaynik. Ko'rishingiz mumkin, qozonimiz, pechkamiz, gaz plitamiz, стенный котёл imiz bor ekan, obunachilar. Bu yerda пылесос imiz, холодильник imiz bor ekan. Ishlab turibdi. Oynamizda jalyuzilarimiz, oyoq tanamiz, laminat pol. Bunday xonamiz o'tsak, kirgandan do'rimizdagi xonamiz, bu yer спальный, shkaflarimiz bor ekan yana. Ikki odamlik karavot qo'shilgan ekan. Jalyuzilarimiz, bu yerdan ham обои, потолок larimiz fonda, ledlarimiz turibdi. Har xonamizda alohida eshiklar joylashgan. Bu yerda прихожка miz ham ishlaydi ekan. Yana. Bu yerimiz zal, ko'rishingiz mumkin, obunachilar. Zalimiz jihozdan aytsak, bu yerda уголок, konditsionerimiz Artel firmaniki, televizorimiz, bu yer ham обои, laminat, потолок larimiz yana ajoyib dekorativ o'tilgan ekan. Mo'ljal Sharq bozor. Yangi Nosir domimizning 4-qavatida 2 xonali kvartira ijara chiqdi. Ijara nomerini eslataman: 99 074 46 41 bilan murojaat qilaverasizlar. Agar kimdan kim xoli joy kvartirasini sotsak bo'lsa, bemalol murojaat qilsa, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib sotib berishga yordam qilamiz. Ijara bo'lsam, ijarani ham odam qo'yib berishga harakat qilamiz. Faqat ЗАГС odamlar bilan qo'yiladi. Instagram kanalida ham uy bor yo uy joy desangiz chiqadi. Aziz obunachilarimiz, videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, omon bo'linglar.